assalomu alaykum hammaga kanalimizga xush kelibsiz zig'ir urug'lari yoshartiruvchi ozdiruvchi sog'liq uchun foydali mahsulot sifatida mashhur bu urug'larni rossiyada ham o'zbekistonda ham osongina topish mumkin tarkibida ko'plab vitamin va minerallar mavjud oshqozon ichaklar e faoliyatini tiklaydi ozishga yaxshi yordam beradi organizmdan zaharli moddalarni taksinlarni haydaydi organizmni sog'lom holatini tiklaydi o'zingizni tetik sezasiz immunitetni kuchaytiradi qonda qand miqdorini me'yorga keltiradi ko'plab kasalliklarni oldini oladi buning uchun zig'ir urug'lari kechasi suvda ivitib qo'yiladi ertalab idishda shilliq suyuqlik hosil bo'ladi bu suyuqlik yallig'lanishlarga qarshi tinchlantiruvchi balg'am ko'chiruvchi qabziyatga qarshi pishop haydovchi xususiyatlari bor bundan tashqari gastrit va oshqozon yarasi kasalliklarini davolash davrida qo'shimcha davolovchi vosita sifatida da qo'llash mumkin zig'ir urug'lari erkaklar sog'ligi uchun ham ayollar sog'ligi uchun ham juda foydali bu urug'larni qo'llanganda albatta maydalab olish kerak ustidagi qobig'i oshqozonga zarar yoki yuqorida aytganimizdek bir kecha suvga solib ivitib foydalaniladi maydalangan zig'ir urug'larini asalga aralashtirib salatlarga aralashtirib har xil kasha va ichimliklarga qo'shib iste'mol qilish mumkin bu urug'larni quruq plastik idishda qopqog'i yopiq holatda qorong'i joyda saqlanadi urug'larning maydalangan holati to'rt oygacha saqlash mumkin butun holatida esa ikki yilgacha saqlanadi bir sutkaga ikki osh qoshiqdan ortiq iste'mol qilish mumkin emas albatta barcha mahsulotlar kabi bu mahsulotning ham mumkin emas bo'lgan taraflari mavjud avvalo birinchi o'rinda allergiklarga mumkin emas keyin xoletsistitda pankreatitda, buyrak buyrak yetishmovchiligida o'tta va buyrakda tosh bo'lganda mumkin emas aynan o'tda tosh bo'lganda zig'ir urug'lari kuchli o't haydovchi xususiyati borligi sababli o'tdagi toshlarni joydan siljishiga sabab bo'lishi mumkin shuning uchun ham o'tda tosh borligida mumkin emas hozirgi kunda zig'r urug'laridan asosan ozish uchun foydalanishadi keyingi videoroliklarimizda albatta zg'r urug'laridan tayyorlanadigan damlamalarni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz buguncha faqat kerakli foydali xususiyatlari bilan tanishtirdik